ebarcha barchaga assalomu alaykum jigarlarham yaxshimisizlar tuzukmisizlar sollar yaxshimi mə charchamasdan yuribsizlarmi jigarlar strim qilganim yo'q zerikib qolmayapsizlarmi xudo xohlasa strimlarni boshlaymiz inshaalloh tez kunda oz qoldi sizlar uchun bitta yangiligim bor shu o'zimizni o'zbek igroklarga turnir uyushtirmoqchimiz bu klani klaniviy emas bu hamma qatnashishi mumkin просто так to'rtta igrok bo'lsa bo'ldi то ес to'rtta состав tuzasizlar xolos siquvvat bo'ladi to'rt kishidan klaniviy emas hamma qatnashishi mumkin misol bitta klandan bir bitta jamoa chiqsa biz chiqmaymizmi biz o'ynamaymizmi degan muammolar tug'ilmasligi uchun shuni biz hammaga qatnashishga mumkin qilib qo'ydik sovrinlarga keladigan bo'lsak birinchi o'rinda olganga ikki yuz ming ikkinchi o'rinda olgan komandaga yuz ellik ming uchinchi o'rinni olgan komandaga yuz ming so'm общий e, -si to'rt yuz ellik ming so'm pul yig'ilgan bu bizni klanda bolalarni pul tashlab bergan sorini e, давайте bolalarni deyishdi işte, shunaqa narsa bolalarga o'yin qilaylik o'zimizni o'zbek igrola ham o'ynasin ha deb misol ruslar tunni uyushtirib msol ruslar o'zi o'ynab yuribdi biz ham o'zbek o'zimizni o'zbeklarga turnir qilaylik deyishdi işte, o'shaning uchun hozir to'rt yuz ellik ming so'm pul tashlashdi işte, uertaga to'rt yuz ellik ming so'm yig'ildi o'shaning uchun mana hozir to'rt yuz ellik mingga h turnir uyushtiryapmiz agar kimda keyin misol shu turnirda pulini ko'paytiraman va sovrinlarni ko'paytiraylik deyadigan bo'lsalaring bolalar bemalol lichkamga hammayoqqa murojaat qilishlaring mumkin karta raqamimni tashlab beraman karta raqamga pulni tashlasalaring yana sovrinni narxi oshaveradi bolalar hozir простоki bu videoni chiqarishimdan maqsad sizlarni ogohlantirib qo'yay deyapman bolalar составlaringni yig'inglar yi faqat o'zimizni o'zbeklarni ichida bo'ladi rossiyada ishlayotgan o'zbeklar ham o'ynayveradi просто так ruslar qatnashmaydi xolos rossiyada ishlayotgan o'zimizni o'zbeklar ham qatnashaveradi qayerda ishlayotgan o'zbeklar bo'ladigan bo'lsa so, o'sha o'zbeklar qatnashadi qolgan rus puslarni qo'shmaymiz o'yinga shuning uchun shuni yetkizib qo'ygandim harakatlaring qilinglar xudo xohlasa inshaalloh tez kunda boshlaymiz homiylar bo'ladigan bo'lsa bemalol telegramga yozsin sovrinni yana kattalashtiramiz desalaring juda ham xursand bo'laman kattalashtirib va chiroyli o'yin ko'rsatamiz degan umiddaman xudo xohlasa inshaalloh давайте anaqa qilamiz поддержка qilamiz hammaga yetkazamiz videoda bilmaganlar bilib olsin o'zimizni kbdan turnir bo'lib o'tadi bollar jonlaring sog' bo'lsin s u sizlarga aytmoqchi yangiligim shular edi xudo xohlasa tez kunda o'yinni qonun qoidasi nechi marta bo'lishi va qachon boshlanishini xudo xohlasa tez kunda chiqib qoladi 5 kun yoki bir haftalarni ichida qo'yamiz qachon bo'lishini xudo xohlasa hamisha o'zlaringni ehtiyot qilinglar shunaqa qilib поддержка qilishdan to'xtamanglar jonalaring sog' bo'lsin xudo xohlasa keyingi videoda ko'rishgungacha